Qisqa vaqt ichida mamlakatimizda noyob dizaynerlik yo'nalishlari yaratildi. Bu nafaqat zamonaviy moda yo'nalishlarini, balki milliy liboslarni yaratish an'analarini ham o'zida mujassamlashtirmoqda. Uni yanada rivojlantirish maqsadida poytaxtimizda birinchi marta Fashion and Art Day moda kuni bo'lib o'tdi. Toshkentdagi Singapur Menejmentni rivojlantirish instituti, O'zbek ipak sanoat va o'z to'qimachilik sanoat uyushmalari hamkorligida tashkil etilgan tadbirda yetakchi dizaynerlar ham ishtirok etdi. Unda shuningdek milliy matolarimizdan foydalanib, zamonaviy uslubda yaratilgan liboslar ham namoyish etildi. Mutaxassislarning fikricha, moda sohasining tez sur'atda o'sishi mamlakatimizda yengil sanoatning raqobatbardoshligini oshirishga sabab bo'lmoqda. O'z navbatida bu yuqori malakali kadrlarga bo'lgan ehtiyojni oshishiga ham olib kelmoqda. Shularni inobatga olgan holda Toshkentdagi Singapur Menejmentni rivojlantirish institutida moda mahsulotlarini yaratish va rivojlantirish fakulteti ochildi. Ushbu fakultetda 35 nafar talaba tahsil oladi. Ularga 10 yillik tajribaga ega singapurlik professor dars beradi. Ushbu fakultetni tamomlagan talabalar yuqori darajadagi bilim va salohiyat egalari bo'lib yetishishlari shubhasiz. Shu bilan birga ular Buyuk Britaniyaning Sunderland universiteti bakalavr darajasiga ham ega bo'lishadi. Fakultetda ta'lim olayotgan talabalar bugun trendda bo'lgan dizaynerlik ishlarini yaratish va sohaning barcha jihatlarini to'liq o'rganishadi. Moda va san'at kuni doirasida O'zbekiston moda sanoati mavzusida davra suhbati ham o'tkazildi. Unda moda olami yangiliklari hamda kelajakdagi rejalar haqida ma'lumot berildi. Bugun yurtimiz dizaynerlari tomonidan jahon moda olamida urfda bo'lgan xorij mamlakatlarida xaridorgir mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Xususan, o'z to'qimachilik sanoati uyushmasi tarkibida 1,5 mingdan ziyod korxona mavjud. Ular paxta tolasidan ip yigirishdan boshlab tayyor kiyim ishlab chiqarish kabi bosqichlarni o'z ichiga oladi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ayni payt sohani rivojlantirish, unga xorij sarmoyasini jalb etish bo'yicha qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, joriy yilda 250 million AQSh dollari miqdorida chet el investitsiyalari jalb qilinishi rejalashtirilmoqda. Tadbir yakunida yetakchi dizaynerlar bilan bir qatorda talabalarning ijodiy ishlari ham namoyish etildi.